assalomu alaykum barcha barchaga semirmoqchi bo'lganlarga samiva mahsuloti 1 oy davomida yetti o'n kilogacha massa beradi mutloq bezarar genshern o'simligidan tayyorlanadi sof savdo internet magaziniga murojaat qiling zakaz berish uchun nomerlar bor metrogacha yetkazib berish mutloq bepul bizning ofis magazinlarimizga metro avtозаvодский 3 выходdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi обувной центрga kirishingiz mumkin abunoy senter ichiga bilan o'ng tarafda abu sahida yozib qo'yilgan shuni ichiga kirasizlar assalomu alaykum aziz muxlis iyul oyi oxirida zaparoje aes ga hujum uyushtiriladi ukraina razvedkasi rossiya qo'shinlari joriy yilg iyul oyi oxirida zaparoje atom elektr stansiyasiga qurolli provokatsiya uyushtirishni rejalashtirmoqda bu haqda ukraina bosh razvedka boshqarmasi xabar berdi razvedka hisobotiga ko'ra rossiya federal xavfsizlik xizmati xodimlari o'rtasida zaparoje aes ga qurolli hujum tayyorlayotgani haqidagi xabarlar tarqalmoqda qayd etilishicha hujum harakati iyul oyi oxirlarida rejalashtirilgan va unda maxsus hujum otryadlari va ukrainaning ko'ngilli harbiy bo'linmalari ishtirok etadi ukraina razvedkasining taxminiga ko'ra tarqalayotgan bunday xabarlar rossiya atom elektr stansiyasida yirik avariya sodir bo'lishiga olib keluvchi soxta bayroq ostidagi hujumni tashkillashtirishni anglatishi mumkin mamlakat razvedkasi rossiya ukrainani aybdor qilish uchun provokatsiya uyushtirmoqchi ekanini da'vo qilmoqda ma'lumot uchun bir qancha vaqtdan buyon ikkala tomon ham bar barını, aiste, etken, Susan, boşta, Zelenski, harbiler, bir birini zaparoje asda terakt tayyorlayotganini ayblab kelmoqda xususan shu oyning boshida ukraina prezidenti vladimir zelenskiy rossiyalik harbiylar zaporojye atom elektr stansiyasining bir nechta enektr bloklari tomiga portlovchi modalarni o'xshash buyumlar o'rnatganini davo qilgan